Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan kosmetolog Angelina. Bugun ko'p ayollarni qiynab kelayotgan ikkita asosiy muammo bor. Doim biz ayollar yosh ko'rinishga intilamiz, to'g'ri parvarish qilishni o'rganishga intilamiz. Har bir ayol bor ekan, manaman degan, dalada ishlasa ham, sigir boqsa ham, hamma ayol doim chiroyli, go'zal bo'lib yurishni xohlaydi. Va bu butun asrlar davomida ayollarimizni go'zallikka intilishiga sababchi bo'lgan. Har bitta ayol doim go'zal bo'lishni xohlaydi va har bitta ayol daromadga chiqishni xohlaydi. Buni biz amalga oshirishimiz uchun man sizlarni o'zimni yaqinda start oladigan kursimga taklif qilaman. Bu kursda siz nimalarni o'rganasiz? Yoshartiruvchi mashqlarni eng to'g'ri texnikasini o'rganasiz va o'z-o'ziga kosmetolog bo'lasiz. Ya'ni nafaqat bu yoqda kurs o'rganib o'zingizga parvarish qilasiz, balki siz bundan daromad qilasiz. Yaxshigina daromad qilishyapti qizlarim. Hozir man kremlarni, сыворотка larni birma-bir sizlarga qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi aytib bermoqchiman, chunki Telegram obunachilarim ham batafsil ma'lumot so'rashgan. Kurs davomiyligi, qizlar, bir oygina bo'ladi va mana shu bir oy ichida siz butun bir olam bilimlarini qo'lga kiritasiz. Ya'ni qanaqa qilib? Sizda 40 ga yaqin kremlar, сыворотка lar, qo'ltiq terlashiga qarshi, yuzni dog'iga qarshi, qizarishiga qarshi, namlantiruvchi kremlar, oziqlantiruvchi kremlar, SPF kremlar, hammasi от и до o'rgatiladi. Va bu yerda eng kursimga kelishingizga sabab bo'ladigan katta bitta narsa bor. Bu dog'ga qarshi o'zim o'ylab topgan, o'zim ishlab chiqargan авторский kremim bo'ladi. Bu kremdan yuzlab ayollar yuzini dog'ini ancha muncha ochartirib, foyda sezishyapti. Va dog'ga qarshi сыворотка larim, пора larni toraytiradigan сыворотка larim, bularni hammasi реальный natija beradi. Eng muhimi, siz kremni состав iga nima solayotganingizni bilasiz va shunga qarab foydali, nimaga foyda berishini ham bilib olasiz. Eng asosiysi, doim moddiyat bo'lib kelgan, pulga ochilasiz. Ya'ni mandan 40 dan ortiq kremlar tayyorlashni o'rganib, bularni tayyorlab sotib foyda ko'rasiz. Uydan chiqarmaydigan erlari ayollarimiz bor, qaynonalari kosmetologga borishga ruxsat bermaydigan ayollarimiz bor. Shunaqa ayollarimiz uchun maxsus ishlab chiqarilgan bu kursim. Bu kursimda siz judayam ko'p foydali narsalarni o'rganasiz. Intim mashqlarini, yuz mashqlarini, kremlar tayyorlashni. Faqatgina o'zingiz yosharmaysiz, atrofdagilarni yosharishiga ham hissa qo'shasiz. Plyus daromadga chiqasiz. Bu qanaqangidir balandparvoz va'dalar emas, chunki bu kursim birinchi marta qilinayotgani yo'q. 3 yildirki, почти 1000 dan ortiq ayollarni bu kursimdan olib chiqqanman. Hozir ko'pchiligi yana davom ettirib professional kosmetologiya darajasiga chiqib ketgan, ko'pchiligi uyda o'tirib kremlar tayyorlab katta-katta daromadlar qilyapti. Endi bilasizlar, menda aldash yo'q, daromad deganim 30-40 million emas. Har oyiga 10 milliongacha daromad qilishyapti qizlarim. Chaqqonlari 10 milliongacha, o'rtachalari 5 milliongacha, 2 milliongacha. Ну, uyda o'tirib, просто так o'tirganimizga hech kim pul bermaydi. Qancha chaqqon bo'lsak, shuncha tez-tez sotib daromad ko'rishyapti. Eng muhimi, kremlarimda hech qanaqangi nojo'ya ta'sirlar yo'q va hech qachon siz uyalib qolmaysiz kimgadir tayyorlab berib. Shu uchun man hammangizni bu kursimga taklif qilaman. Barchangizni go'zal bo'lib yurishingizni, daromadlarga chiqib, chiroyli hayotda yashashingizni tilab qolaman. Sizlar bilan kosmetolog Angelina. Sog' salomat bo'ling.